hayotingiz davomida boru, eng haligi xafa bo'lgan, ranjigan kuningiz qaysi kun bo'lgan? Alessis, Simsis, Wiley. Sambo, yaxshimisiz? Simsis, sekin avrogani kelyapsiz. Bo'layaptimi o'qishlaringiz? Maktablar borib turibsizmi? Ayaz duolarini olib, hamma yo'q yaxshimi? Yaxshi, rahmat aka. Ha, yaxshi. Kiyim-kechaklardan chekinchilik bor ekan shekilli. Sizga mana kiyim-kechaklar olib keldik. Rahmat aka. Mashina bitta kiyib berasiz endi. Oyoq kiyimni bitta kiyib berasizlar. Yaxshi, tushdimi? Yaxshi. Ha, bunisini ham. Kiysinlar. Yaxshi. Tursalar oshimizdan bor. Shuyerdami? Shu yerda. Bu yerda. Bu yerda. Bu yerda. Bu yerda. Bu Sizmisiz o'zingiz? Yaxshi, rahmat. Baholar nima bo'lyapti? Yaxshimi? Baholar 4-5 bo'lgan. 4-5mi? 3-2lari yo'qmish qani? Ha, nisbatan bo'lgan. Ha, yaxshi. Nima kamchiliklar endi? Kamchiliklar yo'q, yaxshi bo'ldi. Kamchiliklaringiz yo'qmi? Shunchaga xabar bo'lmaganlar. Ha, yaxshi. Maktablarda yaxshi o'qing. Hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q, xafa qilmayapman. Ha. Sambo, hayotingiz davomida boru, eng haligi xafa bo'lgan, ranjigan kuningiz qaysi kun bo'lgan? Bilasiz, qanaqa kun bo'lgan? Bunday olib qarasangiz, men 18 yoshga kiribman, mana shu vaqtgacha ayam bilan o'zimiz yashaymiz. Otasi sotda bo'lganman. Ayam o'zi yakka qarab, anaqa qilganda misol. 18 yoshga kirgizlar, boshdan nima o'tgan o'zlari bilan misol. O'sha o'tib qolganlarni endi esimni talab manga o'sha xabar yetib kelgan kuni ham ajoyib haligi otangiz bo'lsa deb ko'chada mag'rurlanib g'ururlanib yurasiz misol qo'lida qo'lida yetadi u bu narsa olib berasiz misol qanaqa olib chiqadi ana unda narsa bo'lmaganda eng ranjigan kun o'sha kun bo'lgan o'sha kun bo'lgan tupga tiqib beyon anaqa bo'lganda qisilgan holatda unga hali maktabga borsam ham o'sha birinchi sinfli yoshpandlikda birinchi sinfga borganimda dadalari olib kelib moshinada tashlab yo'q aqa baqa olib borishgan ayam o'zi tashlab keladim de o'zlari ham ko'rib yo'q ichlarim o'tadimi bira narsa bilmayman onangizni hurmat qilsa arziydigan yaxshi onalardan bittasida endi onangiz o'sha otani yo'qligini bilintirmaganlarda endi eng xursand bo'lgan kuningizchi endi xursandchilik bo'lgan kunlar endi hayotda ko'p bo'lgan endi esda qolgan eng asosiysi hali amakimni to'ylarida bo'lgan amakimni to'ylarida bo'lgan yaxshi hop endi kelajakda nima bo'lmoqchisiz kim bo'lmoqchisiz masalan kelajakda endi o'qishga endi o'qib til sinashlaymiz tarjimonlikmi tashqari diplomat bo'lmoqchi ekansizda qaysi tilga qiziqasiz koreys tiliga koreys tili bo'lsa repetitorga borasizmi yo'q repetitor yo'q bormaysizmi bormayman bizda repetitorlik kursi bor sizni shunga
tirkab qo'ysak o'shanga borib turaverasizmi mana maktabdan tashqari holatda ertalab kelsa maktabga obeddan keyingi kelsa sizga yozdirib qo'yamiz koreys tilini bepul o'qitib beramiz sizga xursandmisiz zo'r qilib o'rganib olasiz rahmat ana shu tomondan ham sizga mana imkoniyat qilib beramiz xudo xohlasa yaxshi boshqa kamchiliklaringiz bormi? Kamchiliklar yo'q, hammasi yaxshi. Qanaqa kamchilik bo'lsa, aytaverasiz. Kiyim ustib olishdami, mana oziq-ovqatmi, nima bo'lsa, aytaverasiz. Yaxshi. Endi yana biz boradigan joylarni ko'rsatib bersangiz, ko'ramiz. Rahmat sizga ham. Onangizni duolarini oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biz sizga telefon nomeringiz bor. Repetitorda vaqtini bilib turib familiya otingizni tashlab bersangiz ularga berib yozdirib qo'yamiz. Maktabga to'g'ri kelyapti. Ha, ha. Nechinchi? Maktabga ketyapti. Bunda tayyorlari katta bo'lib qoladi. Pullu bo'lsa. Juda chiroyli. Mashinada kelib ketadi, ola qoladi. Yo, hamma yerga kelib olasiz. Ha, kel. Tishlatib. Sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Bola tuzimsiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Ha, harajat. Ayni ketaylik, bola. Ha. Salomat ishlab yuraveringlar hammalaring. Ha, sog' bo'ling. Rahmat. Yuzlari bor, mazza qilib pishirib beramiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Odob bo'lmaydigan qilib bundan bag'iga ham topganlaringni avlod niyatim mas'udalarga yetkizsin. Ilohim boqqan bolalaring sizlarni ham huzur halovonlaringni ko'ringlar. Boqqanlar, boqqan bolalaring xursand qiladigan bo'lsin. Sizlar bolalaringni huzur halovatini ko'ringlar. Boqqan era otalaringni ham avlod hamisha sizlarni huzur halovonlaringni ko'rib Xudoya xudovonda ko'rishlikni nasib qilib, niyati mas'udalarga yetinglar, ilohim ilohonda avloddan qaytsin, xudodan qaytsin, meni xursand qilsalaring, odob bo'lmaydigan g'azinalarni bersin, yurib charchamay, xursand qilaversin avlodlarni. Oyoqlaringga kuch-quvvat bersin, yo'llaringni bexatar qilsin, hamisha yo'llaringni ochiq qilib, ishlaringni o'ngidan kelaversin, bola. Ha, bu yerda siz bosib o'kib olgansiz. Joningizga shukr.